bolani urib urib tarbiya qilish asabingiz ko'tarmagandan borib undan alamingizni olishingiz nimalarga olib keladi to'g'ri har bitta bola individual lekin men hech qachon urush yo'li orqali bolani tarbiya qilishga mutlaqo qarshiman to'g'ri man ham uchta bolani onasiman birinchi farzandimda katta xatoliklarga yo'l qo'ygandirman lekin bolalar psixologiyasini o'rganganimdan boshlab mani tarbiya usullarim mutlaqo o'zgargan va yaxshi ijobiy taraflari ko'rinishni boshlagan bolani urganimizda nima bo'ladi nutqiy regress bo'lish holatlari bola yolg'on gapirish holatlari ya'ni kaltak yeyishdan qo'rqib yolg'on gapirishni boshlaydi va keyingisi bolamiza kaltakdan qo'rqmay qoladi ya'ni aytadiku maqol boru gapiraversang ayti uraversang beti qotadi deydigan shuning uchun ham bolani urib tarbiya qilishni man hech qachon tavsiya qilmayman bolani gapirib gapingizni tushunmasa harakatli misollar bilan ko'rsatib bolani tarbiya qilganiz ham o'zingizni asabingizga yaxshi ham bolaga yaxshi